Родной lar, tanishinglar, bu mani yangi joyim. Kirishinglar bilan, короче, mana shunaqa atmosfera sizlarni kutib oladi. Ertalab turaman, mana bu yerda ovqat туда-сюда qilaman, mana shu yerda ovqatlanaman. Bizada bugun mani mehmonim Mubin Lolo, mani partnyorim, bilasizlar. Har doim shunaqa gaplar. Bu o'sha легендарный kompyuter. Mana shu kompyuterda man har doim stream qilaman. Yoqqan bo'lsa, bitta laykka ham bosib qo'yinglar. Обязательно вот videoga baho berib qo'yasizlar. Bu yerda mehmonlar kelganda o'tiramiz, mana shu yerda temalarni qilib gaplashamiz har xil temalarda. Вот. И все. Bitta чёткий joy bor, hozir ko'rsataman. Bu, короче, motivatsiya oladigan joy. Har xil ideyalar mana shu yerda keladi. Menga to'g'risini aytaman. Kirganinglarda такой вид sizlarni qarshi oladi. Bemalol такой tabiatga qarab chakib tursanglar ham bo'ladi anaqasiga. Ну, to'g'risini aytsam, bir yil oldin bunaqa narsalar men uchun orzu edi, to'g'risini aytaman, orzu edi. Qildim, o'xshadi, короче. Bizada через день, endi 3 kunda bir syomka bo'ladi. Charchab kelganimizda shundoq kelamiz, mana shu yerga shundoq o'tiramiz, qo'namiz, bo'ldi. 3-4 soat yoki futbol birga bir. Yoki UFC o'ynab yuboramiz. Agar yaxshi o'ynaydiganlar bo'lsa, вызов tashlasanglar, komment yozib qoldiringlar, o'zim yozaman, chaqiraman, birga bir o'ynaymiz. Надо будет, farqi yo'q. Endi bu ikkinchi etaj. Bu как спальня desa ham bo'ladi. O'zi mana shu полный xona bu как под studiya qilingan. Qulay, menga yoqadi. O'zimni o'sha stilimdagi joy. Ну все, mana shu yerda, короче, charchagandan keyin mana shu yerda, короче, dam olinadi. Videoga baho berib qo'yasizda. Nima desa bo'ladi? Вот, mana shu mani yangi joyim. Mana shu yerda sizlarni xursand qiladigan kontentlar, yangi ideyalar bilan sizlarni, короче, lol qoldiraman. Bu narsalarni ko'rsatib nima to'g'ri deyishinglar mumkin. Bu maqtanish emas, просто harakat qilinglar. Всё, o'zi omad degan narsa, to'g'risi, men uchun yo'q. Omad bu вообще yo'q narsa, bu воздух. Harakat qilish kerak, harakat bor joyda natija bo'ladi, bolalar. Движение qilish kerak, всё. Charchamanglar.